Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Sizlar bilan kun masalasi video darsliklar turkumi 4-sinf video darsligida ko'rishib turganimdan xursandman. 12-masala. Masala shartida aytilmoqdaki, adeninning soni guanin sintezining yig'indisiga teng. Va mana shu DNK fragment tarkibida 126 ta vodorod bor mavjud bo'lgan, biz DNK fragmentining uzunligini topishimiz kerak. Demak, biz nukleotidlar sonini bilmaymiz, shuning uchun ularni nomalumlardan ifodalashga harakat qilamiz. Masalan, DNK fragmentida adenin guaninning sonini x bilan ifodalasak, sitozin ham unga teng bo'lgani uchun x bo'ladi. Adenin soni esa ikkalasining yig'indisiga teng, ya'ni 2x bo'ladi. Timinning soni adeninga teng bo'lgani uchun u ham 2x bo'ladi. Demak, DNKdagi nukleotidlar mana shunday nomalumlar bilan ifodalab oldik. Endi vodorod bog'iga to'xtaladigan bo'lsak, guanin sintezining orasida 3 ta vodorod bog'i bo'lganligi uchun guanin sintezining sonini 3 ga ko'paytiramiz. Ya'ni 3x bo'ladi. Ya'ni x ni 3 ga ko'paytirdik. Adenin timin sonini esa 2 ga ko'paytiramiz. Ular o'rtasida vodorod bog'i soni kelib chiqadi, chunki 2 ta vodorod bog'i bo'lganligi uchun 2 ga ko'paytirdik. Demak, adenin timin orasida 2x ko'paygan 2, ya'ni 4x vodorod bog'i mavjud bo'lgan. Endi shular asosida teylama tutamiz. 3x bu guanin sintezining orasidagi vodorod bog'lar, 4x adenin timin orasidagi vodorod bog'liq umumiy 126 ta vodorod bog'i bo'lgan DNK fragmenti tarkibida. Teylamamizni ishlaydigan bo'lsak, x bizga 18 chiqdi. Demak, x qilib biz guanin sintezining sonini belgilagan edik. Bular 18 tadan ekan, adenin va timin ulardan 2 marta ko'p, 36 tadan bo'ladi. Umumiy hisobda DNKda 108 ta nukleotid bo'lgan. DNK fragmentining uzunligini topish uchun biz bir zanjirdagi nukleotidlar sonini 0,34 nanometrga ko'paytirar edik. Demak, 108 bu umumiy nukleotid. Biz bitta zanjirdagi nukleotidlar sonini topish uchun 2 ga bo'lamiz. Demak, DNKning har bir zanjirida 54 tadan nukleotid bo'lgan. Endi uzunlik topish uchun esa qonish 54 ni 0,34 nanometrga ko'paytiramiz. 18,136 nanometr ni tashkil etgan DNK fragmentining uzunligi. Demak, javob mana shunday bo'ladi. 13-masala. Masala shartida aytilmoqdaki, DNK fragment tarkibida 3400 ta vodorod bog'i bo'lgan va sintezin nukleotidlar adeninga nisbatan 5 marta ko'p. Biz mana shu DNK asosida sintezlangan oqsil tarkibidagi amino kislotalar sonini topishimiz kerak. Yuqoridagi masala singari bu yerda ham aytilyaptiki, DNKda vodorod bog'i soni aniq, lekin nukleotidlarning soni nechtadan ekanligi noma'lum. Lekin ularning bir-biriga nisbati aytilmoqda. Demak, DNKdagi biz nukleotidlarni noma'lumlarni ifodalaymiz. Masalan, adenin soni x bo'lsa, timin soni ham x bo'ladi, chunki unga teng. Sintezin soni esa adenindan 5 marta ko'p bo'lganligi uchun 5x, guanin ham 5x bo'ladi, sintezin teng. Endi vodorod bog'lar. Guanin sintezin orasida 3 ta vodorod bog'i bo'lgani uchun ularning sonini 3 ga ko'paytiramiz. 5x ko'paygan 3 vodorod bog'i bo'lgan guanin va sintezin orasida, adenin timin orasida esa 2x vodorod bog'i bo'lgan, ularning soni 2 ga ko'paytirdik, ya'ni x ni 2 ga ko'paytirdik. Endi tenglama tutamiz. Guanin sintezin orasida 15x vodorod bog'i bo'lgan, adenin timin orasida 2x vodorod bog'i bo'lgan, umumiy 3400 ta vodorod bog'i mavjud DNK fragmenti tarkibida. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, x bizga 2 chiqdi. Demakki, x qilib biz adenin sonini belgilagan edik, adenin 200 ta bo'lgan, timin soni ham 200 ta bo'lgan, sintezin 5x bo'lsa, demak 1000 ta bo'ladi, guanin ham 1000 ta bo'ladi, ya'ni 200 ni 5 ga ko'paytiramiz, 1000. Demak, DNK fragmentida umumiy 2400 nukleotid bor. Oqsil biosinteza. Demak, biz birinchi navbatda DNKning har bir zanjirida nechta nukleotid borligini bilib olishimiz kerak. Buning uchun 2400 ni 2 ga bo'lamiz. Demak, DNKning har bir zanjirida 1200 dan nukleotid bo'lgan. Oqsil biosintezda mana shu DNKning bir zanjiridan komplementar ravishda informatsiyani hisob ko'chirganligi uchun informatsiyaning tarkibida ham 1200 nukleotid bo'ladi. Mana shu informatsiyaning sintezlangan oqsilda esa e'tibor beramiz, har 3 ta nukleotid, ya'ni informatsiya DNKdagi har 3 ta nukleotid bitta aminokislotadan kodlanganligi uchun
biz 1200 ni 3 ga bo'lamiz. Demak, oqsil tarkibida 400 ta aminokislota mavjud bo'lgan. 14-masala. Ushbu masala shartida aytilmoqdaki, DNK fragmenti tarkibida umumiy 2000 nukleotid bor va mana shu DNKdagi teminning foizi guaninnikidan 30% kam. Biz mana shu DNK fragmentida vodorod qoldiq sonini aniqlashimiz kerak. Xo'p, DNKda nukleotidlarning foiz tarkibini biz bilmaymiz, faqatgina sifat aytilmoqda. Masalan, biz guaninning foizini x qilib belgilaydigan bo'lsak, normal sifatida sitozin ham unga teng x foiz bo'ladi. Timinning foizi esa guaninning foizidan 30% kam. Ya'ni x minus 30 bo'ladi. Chunki guaninning foizi x bo'lsa, timin undan 30% kam. 30 dan aylanadi. Shunda timinning foizi kelib chiqadi. Guaninning foizidan aylanadi. Adenin ham x minus 30 bo'ladi, chunki timinga teng. Demak, DNKdan nukleotidlar mana shunday foiz tarkibiga ega bo'ldi. Barchasi esa umumiy 100% tashkil etadi. Demak, shu asosda teginamiz tusamiz. Bizda 4x bor, 4x minus 60. Chunki bizda 2da minus 30 bor. Ya'ni bu minus 60 bo'ladi. Teng umumiy barcha nukleotidlar 100% bo'ldi. Teginamamizni ishlaydigan bo'lsak, x bizda 40 chiqadi. Demakki, guaninning foizi 40% bo'lgan, sitozin ham 40% bo'lgan, timinning foizi undan 30% kam bo'lsa 10% bo'ladi. Adenin foizi ham 10% bo'ladi. Demak, biz DNKdagi nukleotidlarning foiz tarkibini aniqladik. Endi ularning sonini topamiz, undan keyin vodorod bog'ini topamiz. Demak, DNKda umumiy 2000 ta nukleotid bor. Guanin sonini topish uchun biz 0.4 ga ko'paytiramiz. Sabab guanin 40% bo'lganligi uchun 2000 ni biz 0.4 ga ko'paytirdik. Demak, DNK fragment tarkibida 800 ta guanin bo'lgan. Sitozin ham xuddi shunday topiladi. Sitozin ham 800 ta. Adenin esa 0,1 ga ko'paytiramiz, chunki 10% ni tashkil etmoqda, shunda 200 ta adenin bor bo'ladi. Timin ham 200 ta ekan. Demak, biz nukleotidlarning sonini aniqlab oldik. Vodorod bog'ini topish uchun biz guanin sonini shu ko'paytiramiz, chunki 3 ta vodorod bog'i bo'ladi guanin sitozin orasida. 2400 ta, demak, adenin sonini, ya'ni 200 ni biz 2 ga ko'paytiramiz, 400 ta vodorod bog'i bo'ldi. Umumiy hisobda DNKda 2800 ta vodorod bog'i mavjud bo'lgan ekan. Masalamiz mana shunday tartibda ishlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va navbatdagi video darsliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying.